بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مؤمن مسلم الله Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Allah ke hamd bolsun, yaratgan Rabbimizga şükranelerimiz bolsun. Mana ulug bir cuma, ulug bir ibadetni niyet etip şunca mümin müslüman Allah'ını beytiga toplanıp geldik. Allah'ı tebarek ve taala basıp kelgan kademlerimizge ecir versin, sevap versin, günahlarımızdan keçirsin. Saniyen Hazret Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem getirudu salavat ve salamlarımız olsun. Çehar yarı basafadan Allah'ım razı olsun. Ötken alimler, ulemalarını, berçelerini Allah'ım mağfireti ve rahmet kısın. Muhterem azizler, bugünkü sohbet nikah rıçtası üzülmesin deyip eteledi, namlenedi. Muhterem azizler, birinciden nikah meselesi dinimizdeki muhim meselelerden. Kur'an-ı Kerim'de bir emez, iki emez, tör cahide nikah hakkı da eğitilgen. Kur'an'da. Hadislerde bir kança cahilerde nikah hakkı da eğitilgen. Yine, braderler, zamanımızda, devrimizde, meneşe yaşap durgen cemiyetimizde bu alakalar hatar derecesine yetip kaldı. Şünçeler bir ecrim, şünçeler bir gelişme uçuduk. Şunçalar bir dereceye yetti ki bu hatta cemiyet derdiden ötüp devlet derdiye yetti. Yani bunu hükümet derecede örgenedi. Siyaset derecesi de kareydi. Bunge mutesaddiler celp itiledi. Bunge pul tikiledi. Bunge vaha kaza mutehassiler hem. Braderler, ed-dinu nasihatun deyiptiler. Din isletmedir deyiptiler. Bunu isletip duruş gerek insaniyetke. Nikahını mukaddes ekelligini, onu muhum ekelligini, sohbet ana şu hakkıda buladı. Allah-u Tebarek ve Teala berçemizi rahı rastge başlasın. Muhterem cemaat, aile, insaniyet tarihinin hemme devrede cemiyetinin negizi sablengen, hemme devrede aile. Aile. Arapça söz. Aile. Eğer bilen hatınını, er bilen hatınını, şer'i münasebetini aile deydi. Er, hatın, şu kitap bilen bağlangan olsa aile deydi. O nasrani aile mi, Yahudi aile mi, İslami aile mi, kat'i nazar. İlahi hüküm bilen bağlangan münasebetler ailedir. O ne kadar nikah bilen bağlanma geldiler ki. Ha, nikah bilen bağlanma geldiler. Yaşap kıyayetken adam kopaysın gibi insanlar yendi. Şuna kayı yendi bu. Her bir insan ahlakı, adab ve içtimai münasebetlerini ailede özleştirdi. Hem de şünge muvaffık insani faziletlerini nemayan etedir. Kim ne mübese ailesi de böyledir. Kim ne medinge kırsa ailesi de kiredir. Kim ne medinge kırsa ailesi de kiredir. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın açıqdan açıq, vadi hadisleri var. El mevludu yuledu alel fıtrati. Böyle çakalak tuğulgende Müslüman bu tuğuladı dediler. Fıtratta tuğuladı. Fıtrat degeni Allah tebarek ve teala'nı yaratken karakteri. Tabii karakter. Tabii fıtrat. Tabii fıtrat xursan bo'lmoqliq. Tabii fıtrat xafa bo'lmoqliq. Tabii fıtrat munosabat qilmoqliq. Tabii fıtrat atrofga nisbatan munosabat. Mana u ota, mana u ona, mana u mahluqlar, mana u mavjudotlar. Mana shu fıtrat. Tug'ilganda inson musulmon bo'lib tug'ilar ekan, ota-onasi yahudi etar ekan, ota-onasi nasroniy etar ekan, ota-onasi majusiy etar ekan. Nima bo'lgan bo'lsa oilasida bo'ladi.
Barkamol insonni shakllantirish uchun hayotga tayyorlash va ezgulikka yo'naltirish oilaning muqaddas vazifasidir. Mana shu oila yo'nalayotgan paytida bir e'tiqod, bir g'oya, bir mustahkam, sog'lom fikr asosida yo'nalmog'i kerak. Ananda bolasiga dushmanlikni o'rgatar ekan. Musulmon dushman deb o'rgatar ekan. Musulmonlar düşmaning deb o'rgatar ekan. U boladan yaxshilik chiqmaydi keyin. Musulmonni düşman ko'raveradi. Qayta ko'rdingiz musulmonni düşmanligini, qaysi davlatga, qaysi yurtga, qaysi millatga qilgan düşmanligini. Qancha xalifalar o'tgan, qancha xalifalarimiz o'tgan, qancha ulug'lar, amirlar o'tgan, qaysi birini nasroniyga, yahudiyga yoki boshqa din vakiliga düşmanlik qilgan, qachon qilgan, qachon qilgan, lekin aksi bo'lgan musulmonga xobam kobam yomonlik bo'lgan. Buni negizini surishtirib chiqilsa, yoshligida o'rgatarmish. Oila mustahkam, tinch, halol va pok bo'lsa, jamiyat mustahkam turmuş yanada farovon bo'ladi. Hadisda boshqacharoq aytilgan. Aytiladiki, bismillahirrohmanirrohim. Man batta'a bihi amaluhu lam yusra' bihi nasabuhu deyilgan. Nuqta. Aytmoqchi birodarlar, odam mu'min bo'lib dunyoda bir hadis yodlash kerak. Hazrati payg'ambarimiz alayhi salatu va salomdan ummatingizman ya Rasululloh, buncha muncha hadislaringizni bilaman, undoq bundoq so'zlaringizni bilaman, demoq uchun ham bir hadislar yodlamoq kerak. Agar menga qo'yib bersa, qori domla qaysi hadisni yodlay desa, shuni yodlab olgin der edim. Man batta'a bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu, ya'ni kimning amali past bo'lsa nasli nasabi baland bo'lmaydi. Nuqta. Kimning amali past bo'lsa nasli nasabi baland bo'lmaydi. Bolam solih bo'lsin, duo qiling. Bolam yaxshi inson bo'lsin, duo qiling. Ey birodar, o'zing yaxshi inson bo'l. Sen kim bo'lsang, bolang o'shadir. Azizlar aytadi. Sen bolangni tarbiya qila olmaysan, avora bo'lma. O'zingni tarbiya qilgin degan. Bolang o'zinga qarab ergashadi degan. Mana oila. Alloh taborak va taolo oila qurib yashash insonning fitratiga muvofiq ekanini eslatib Qur'oni Karimda shunday marhamat etadi. Bu insonni tabiatiga, insonning xarakteriga, insonning vujudiga to'g'ri keladi oila. Oz tushunamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmah. Allohning alomatlaridan yana biri, Allohning ulug' belgilaridan biri. Sizlar nafsingizni qondirish jihatlaringizdan taskin topishlaringiz uchun o'zlaringizdan juftlarni yaratgani va o'rtangizda inoqlik, mehribonlikni paydo qilgani. Allohu akbar va lillahi alhamd. Na bir haqiqatlar, na bir ulug' so'zlar bu, na bir ajib so'zlar bu. Birodarlar, ikkita begona nikohni orqasidan bir-biriga insu ulfat bo'lib qoladi, bir-birini yarmiga aylanadi. U uni yarmi, bu buni yarmi, ikkovi bir butunga aylanadi. Bir-birini seza boshlaydi, bir-birini his qila boshlaydi. Ikkita begona-ya, ikki xil sharoitda katta bo'lgan. Qanaqa ular bunaqa bo'lib qoldi? Qanaqa bu darajaga yetdi, ha? Ana yosh katta insonlardan, ulug'larimizdan, kattalarimizdan so'rang. Uyga borib nima so'raysiz birinchi deng? Choy so'raysizmi, ovqatmi, nonmi, nima so'raysiz? Opaqini so'raydi birinchi borib. Onang qani deydi. Uni onasida o'zi ishi ham yo'q uni. Yarimisi o'sha. O'rni kelganda aytib o'taylik, mana kelib qoldi o'rni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم نكاح يتنجلر O'zingizdan bo'lgan mu'min mu'minotlarni nikoh etinglar. Qo'l ostingizdagi solihlarini, uylanmaganlarini, ya'ni bo'ydoqlarini, turmushga chiqmaganini, bevalarini nikohlab qo'yinglar. Agar faqirlikdan, muhtojlikdan qo'rqsalar, ular qo'rqmasinlar. Alloh fazli bilan boyitur. Agar kambag'alligi to'siyotgan bo'lsa, tuzilayotgan nikohda undan qo'rqmasin. Alloh fazli bilan boyitur. Alloh fazli bilan boyitur. Alloh fazli bilan boshqa gap qo'shmang inson. Qo'lingdan keladimi xotinni boqa olish? Uylan. Turmushga chiqishga rag'bating bormi? Turmushga chiq. Biz nima demoqchimiz? Birodarlar, bizni mo'minchiligimiz, musulmonchiligimiz, haq huquqlarini bilmasligimiz haddidan oshdi. Shu darajaga yetdiki. Mana pandemiya davri bo'lib, bu karantin bo'lib, xalqimizni boshiga hobam ko'pam musibatlar keldi boshqa xalqlarning qatorida. Birov yosh eridan, yosh xotinidan ajrab qoldi. Endi tomoshani ko'ring. Musibat kegin boshlandi. O'zi xotinidan ajrab turibdimi? Onadan ajrab turibdimi? Bu otadan, eridan ajrab turibdimi? Musibat keyin boshlangani endi shu beva qolgan ona, xotinsiz qolgan ota uylanaman desalar, bu farzandlar endi qarshilik qilishga o'tishyapti. Yo'q, men qarshiman. O'zing kimsan? Sen qarshisan. Sen kimsan o'zi? Mo'min bir narsani bilib qo'ysin, sezib qo'ysin, o'qib qo'ysin. O'zimiz ham, xotinimiz, bola chaqamiz ham, moli davlatimiz ham otamizniki. Ota muhokama etilmay. Otangga xursand bo'lmaysanmi? Uylanaman desa. U ham odamku, u ham odamku. Shunchalar haddingdan oshdingmi mo'min? Otani inson hisoblamayapsanmi mo'min? Onani inson hisoblamayapsanmi mo'min? Birodarlar, Alloh taboraka va taolo nikohlaylar dedimi? Bunga qarshi gaplarni gapirmasin. U ahmoqona gap bo'lib chiqib qoladi u. Xato gap bo'lib chiqadi u. Noto'g'ri gap, noo'rin bo'lib chiqadi u gap. Otasini sudrab olib ketdi. Ha desa, otam uylanib qo'yibdilar, bizdan so'ramay. Yaxshi bo'lib sandan so'rab bo'ladimi bu ahvolingda? Sandan nimani so'rab bo'ladi o'zi? Shetga domlani oldiga sudrab olib keldingmi qari otangni? Boplabdilar uylanib. Nikoh islomdagi eng muqaddas tushuncha hisoblanadi. Chunki aynan nikoh bitimi tufayligin boshqa xonadonda o'zga sharoitlarda voyaga yetgan 2 yosh bir oilaga bir oila bo'lib yashay boshlaydi. Yoshmi, kattami bir oila bo'lib yashay boshlaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflaridan nikohlanishga targ'ib qilingan joylarida, yerlarida bismillahirrohmanirrohim. Ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghadd lil basar wa ahsanu lil faraj. وَمَنْ لَمْ يَسْتَطَعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ رَوَاهُ الْإِمَامُ الْبُخَارِيُّ عَنْ إِبْنِ مَسْعُودٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمَا deb yozib qo'yibdilar. Hazreti Peygamberimiz aleyhi salatu ve selam yoshlarini, shaboblarini ko'rsalar, shabob, shabbun, shababun 15 yoshdan 35 kechasini yigit deydi, shabun deydi. Hazreti Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu 15 bilen 35 ortasındaki yigitlerini cemaatini korsalar, yigitlerini cemaası üyleniyler,
Qaysi biringiz xotinni boqa olsangiz uylansin. Qaysi biringiz nikohga qodir bo'lsa uylansin. Agar qodir bo'lmasa roza tutsin. Albatta roza shahvatni keskuvchidir. Uylanishingiz ko'zni haromdan to'sadi. Farjni, olatlarni haromdan to'sadi. Ko'zni zinodan to'sadi dedilar. Voy birodarlar. Nikoh bo'lmasa chatoq bo'ladi ish. Juda ham chatoq bo'ladi. Voy birodarlar, nikohsiz narsani zino deydi. Zino deydi. Zinoni kasofatlari. Birinchisi. Az-zoniyu sayufqaru ba'dal hin. Ana birinchi kasofati. Zinokor ertami kechmi xor bo'ladi dedilar. Xor bo'ladi. Ertami kechmi omo bo'ladi, xor bo'ladi. Chunki zino qilganda yigitni, kishini rizqi kesilib ketar ekan. Farishtalar kesib-kesib tashlar ekan. Sen badbaxtga rizq keragi yo'q, sen nima bir toypaga deb. Ikkinchisi zino qilgan odamni yuzdan nuri olib qo'yilar ekan. Bir bepayz bir kalta kesakka o'xshab yotar ekan. Uchinchisi zino qilgan odamni duosidan ijobat olib qo'yilar ekan. Istig'for aytadimi, qabulmas. Duo qiladimi, qabulmas. O'g'il qizi bir ixlos qilib yon do'stidan kelib bir duo so'raydi, qabulmas. Ha. Alloh uch kimsani yomon ko'radi, uch kimsani aynasa yosh katta bo'lganda yomon ko'radi. Alloh zinokorni yomon ko'radi. Yosh katta bo'lib zino qilganni undan da yomon ko'radi dedilar. Yoshing katta bo'lib tavba tazarruni o'rniga bu yoqqa o'tgan bo'lsa, Xudoni urgani shu bo'ladi. O'zingga yo'l axtarma birodar. Andoq-mandoq nimamish? Menga o'qiyapti. Ha, desang ana kitobda deydi. Cho'rilar haqida gapirgan. Ha, gapirgan cho'rilar. Xo'p, sizga nima aloqasi bor bu cho'r? Shu bizning zamonamizda ham cho'rilarni shuna qilsak bo'lmaydimi? Yoshing kap-katta bo'lib, soch soqolingga oq tushganda shu gaplarni gapirgani uyalmaysanmi? O'y, cho'rilik, qullik degani 1908-yilda Sudanda bo'lgan ekan. Oxirgi qul oldi sotisi Sudanda to'xtatilgan ekan. O'shandan buyon ulamo buni to'xtatgan, to'rtta mazhab to'xtatgan, qulchilik yo'q. Birov-birovni qul qilmaydi. Birovni cho'ri qilmaydi, u to'xtatilgan. Sen nima demoqchisan? Cho'ri qilib qo'yib bo'lmaydi, bo'lmaydi. Unaqa narsaga aralashtirma. Zino qilganning eng yomon tomoni qiyomat kunida o'g'il qizini oldida, ota-onasini oldida, mahalla qo'y butun qavmini, butun ummatni oldida og'lati bir necha darajada uzaytirib qo'yilar ekan. Sudrayib yurar ekan, eshakka o'xshab, hash Mahşar kunida hammaga sharmanda bo'lib. Zino yomon narsa zino. Zinoga boradigan yo'llar, zinoni keltirib chiqaradigan holatlar hammasi harom hisoblanadi. Milliy qadriyatlarimizga ko'ra ota-onalarining yosh kelin-kuyovlarga oilaviy turmush haqida pand nasihat qilishlari, o'z hayotiy tajribalarini so'zlashlari odat tusiga kirgan. Bu yaxshi so'zlar insoniylikka boshlaydigan, odobga, tartibga, mehrga, muhabbatga, sadoqatga boshlaydigan so'zlar bo'lsa, hay-hay. O bu qaynana, bu qaynata Xudo olsin deb tursa buni, qo'y desa buni bo'lmaydi. Ularni gapirini eshitish ba'zi joyda xatarlik. Hozir eshitamiz uni. Nima gap ketayotganini? Aslidaku ota bo'lib, ona bo'lib farzandimizni turmushga tayyorlashimiz kerak edi. O'g'il bola bo'lsa, bolam, siz birovni xotin qilib uyingizga olib kelasiz, bolam. Siz demak oilada rahbar dursiz, bolam. Xotinga hukmni bermaysiz, bolam. Uchinchisi, bolam, siz xotiningizdan oldin dinimizni bajarasiz. Xotiningizdan oldin bajarasiz. Namozda ham, zakotda ham, ro'zada ham, boshqa ibodatlarda ham bir qadam oldida bo'lasiz. To'rtinchidan yolg'on gapirmaysiz, bolam. Va'da etsangiz bajarasiz, xotiningizga va'da bersangiz ham. Va beshinchidan
hurmatni, o'zaro ulfatchilikni, insi ulfatni saqlab turasiz bolam. Jigarlaringizga yaxshi gaplarni gapirasiz xotiningiz oldida. Mana bunaqa gaplar kerak bolalarga. Qizlarga ham xuddi shundoq nasihat qilish kerak. Birodarlar, bu yoshlar g'alati narsalar ko'ryapti, lavhalarda, videolarda, tasvirlarda. O'shani qilyapti xotini bilan shu ishni. Endi buni jumada aytadigan gaplar emas u. Bu yerda kiyov qaynata kiyov bilan o'tirib qoladi. Qudalar o'tirib qoladi, tog'a jiyanlar, amakilar. Bunaqa bu gaplarni hatto muhokama qilishdan qo'rqamiz. Voy birodarlar, o'g'il qizimizni yoshligidan turmushga tayyorlashimiz kerak ekan. Katta bo'lganda tayyorlamaysiz uni, yoshligidan tayyorlaysiz. Uyalmang xotin haqida gapirgani, er haqida gapirgani. Bor-ku, real gap-ku, bor gap-ku, yo'q emas-ku. Muhtaram jamoat, nikoh va oilaga aloqador bo'lgan muhim bir shar'iy masala. Taloq masalasidirki, bugungi kunda ba'zilar ushbu nozik masalaga yengil qaramoqdalar. Bilib bilmay arzimagan oilaviy mojaroni sabablik o'z jufti halollarga nisbatan taloq lafzini ishlatib qo'ymoqdalar. Taloq. Taloq. Itqi bilan to lam qof taloq uchta so'z. Eshitamiz buni nimaligini? Taloq so'zi aytilganida nikoh buziladi. Aslida taloq eng oxirgi chora sifatida joriy qilingan bo'lib, Alloh taboraka va taologa xush kelmasligi haqida hadislarda vorid bo'lgan. Bu bir zarurat taloq. Havas emas u aytiladigan gap emas, bu zarurat. Yomon xotin shayoltin qamchisidir. Qo'lim bog'lag'uvchi arg'amchisidir. Ul ketmasa sen olib ket bosh. Ko'tarib yurma, tog'din og'ir tosh. Bu odamni hayotini xavfdan qutqarish uchun, halokatdan qutqarish uchun zaruriy tadbir edi. Bu birovga gapiradigan gap emas edi. Endi kitoblarda Abghadul halal aylallohi at-taloq. Yoki abghadul halal abghadul halal indalloh at-taloq. Yana variantlari bor. Alloh taborak va taolo halol etgan, lekin eng g'azabini keltiradigan narsa bu taloqdir. Taloq aytsa arsh larzaga kelib ketar ekan. Allohim g'azab qilar ekan. Ey Allohning qahridan, g'azabidan o'z saqlasin. Ba'zi erlar o'zlari va oilalariga baxtsizlik va mushkulotlar yo'lini tutib, shariat hukmlariga xilof tarzda taloq so'zini ko'p va bo'rttirib qo'llash holatlari avj olmoqda. Ana haqiqat. Shuning aytgani yo'q, nima deyotganini gapiraveradi u, nechta bo'lsa unaqa gaplardi. Aslida bu ulkan ma'siyat va haddan oshishdir. Ma'siyat degani gunohdir degani. Mahmud ibn Labid radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda shundoq marhamat etiladi. Ukhbira Rasululloh sallallohu alayhi vasallam an rajulin tallaqa imro'atahu thalatha tatliqatin. Hay. Jami'an. Faqama ghadban thumma qala ayul'abu bi kitabillahi ta'ala wa ana bayna adhhirukum. حتى قام رجل فقال يا رسول الله الا اقتله رواه امام النسائي محمود ابن لبيد رضي الله عنه aytadilar hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bir kishini taloq qilganligini xabarini yetkazdilar. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verişti ki bir kişi talak kıldı dedi. Uyan talak kıldı, üç talak kıldı. Allah'ım. Resulullah'ın nezirleri, Resulullah'ın hayatlı ileride bu gapni gapirishida Hazreti Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gadabları,
nafratları kuzgalıp gitti. Dediler, men içinizde böyle turup Allah'ın kitabını hazır kılasılar mı? Allah'ın kitabını oyun kılasılar mı dediler. Manası, Sure-i Bakara'da Allah'ım eytedi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الطلاق مرتان فإمساكم بالمعروف أو تصريح بالإحسان بندلر طلاق قلمق اكتدر بندلر طلاق قلمق اكتدر يخشلق بلن ياكي يشن ياكي يخشلق بلن أجرم بولن Ya ki yakşilik bilen yaşayın. Ya ki yakşilik bilen acırın bolin. İkide diyepti Rabbimiz. Bendesi haddiden aşıp üçte diyepti. Minte diyepti, kumte diyepti. O haddiden aşken o demekken o. Şeriyetiyen komezeken, diniyen komezeken, imaniyen komezeken. Siz sakal koyuyken bu ise sakalı kaladı. Salli uğrağı olken bu ise sallasturaydı. Koyan hiç nesası komeydi onu. Peygamberimizin gazapları oynayıp getirdi. Men içinizde trik böyle durup Allah'ın kitabını hazır kılasınız mı? Allah'ın ikide dese sizler hazır kılıyapsınızlar mı? Bu gapni bir sahaba eşitip örünlerden gazaplik kozgaldı. Ya Resulallah bunu öldüreyim mi dedi. Şu bilen hadis tügeydi. Aray. Öldüreyim mi? Tügedi hadis. Manası. Birodarlar, bunaqa gaplarni gapirib qo'ygan odam avvalo tavba qildim. Astag'firulloh. Biror bandaga, biror oilada bunaqa narsa ko'rmoqligidan Alloh o'zi saqlab qo'ysin. Lekin birodarlar, bandalari bunaqa 3 taloq, 4 taloq, 1000 taloq degan gaplarni gapirgan bandasiga birinchidan g'azab bilan qaraladi. U Bunaqasiga oling, bunaqasiga o'zbekcha qilib ayting, millicha qilib ayting. Masalan, bitta to'y qilish uchun 3 oy, 4 oy vaqt kerak. Obdan yuradi onasi qiz qidirib. Qiz qidirib uni bir o'lasi bo'lib topadimi? Topgandan keyin unga sarf qiladi, xarajat qiladi. Otasi bechora birovdan qarz oladi. To'y qiladimi? To'yga qancha odam avora bo'lib keladi? Yuzlab, minglab odam avora bo'ladimi? Bu kişi bunu bitti sözde çırparçın kıladı. Hoş bunun abrosu var mı yok mu? Aytın azizler, bunun hürmeti var mı yok mu? Bizi aldığımızda gelip geri oyga okşap durdu. Evet ise üç tane akıp koydum. Turuşunu görseyiz, korkup etez bunu. Cihan çempiyonu okşaydı. O kanaka bu. Peygamberimizin devrinde bu ne kadar adamlarını öldüreyim mi? Degenekken. Öldüreyim mi şunu? Ya Resulallah şunu öldüreyim mi? Ya mumin üyelgin birinciden bu gebni gebirgeni birinciden üyelgin. İkinciden en yamanı. Bu üç talağına etkenden kegin, bu ne kadar haddiden aşkenden kegin bizi mezhabimizde keltirip bulmaydı. Keltirip etkenler bu sana cevabını versin. Biz kılanmayız kolumuzdan kemeydi ona kadar. Bizge kiyemesin, üçleşmesin hem, vaktimiz hem yok, bu meydiye. Otanı, onanı, öşe aka ukanı, amakı tağanı, kaynağına kaynağıtanı aldıdan ütmesinden şu gapını gapırıp, yok yok yok. Onu aldığını almayın, şefiye hem bu meyin. Şefiye degeni ortasına düşüş degeni. Bazı hatalarda bazı adam şefiye keltiredi, ortasına düşüyordu. Hata da düşerdi. Mesela şunu taksiyerim keçireyim. Şu yaşlı kıttı keçire kalın uzur deydi. O şey bar yapıp bar işe yapıp durup uzur soraydı. Bunu atını şefi'e keltiriş deydi. Ortasına düşüş deydi. Üç talaklıken adam ortasına düşüş olmayıydı. Kemen arkasından hürmetini yok atasın. Tüp batıcık adamlar yaşamaz. Bilme yaptı ne ben arkasından geliyetkenim. Kimin arkasından geliyetkenim. Peygamberimiz devrede onge turup öldüreyim mi? Degeneken bana o şey hadis. Öldüreyim mi? Ya Resulallah. Şuna kıyam böyle değil mi hadis? Şunu teziste ait yaptı. Talakını irmek kılış.
bo'lar bo'lmas sabablar bilan ayolni taloq qilaverish juda katta kulfatlarga, oilaviy baxtsizlarga sabab bo'lishini unutmasligimiz zarur. Qo'rqish kerak bunda. Hazillashib ham aytadigan gaplar emas bu. Tilga erk berib noo'rin taloq so'zini aytgan yoxud undan haddidan oshib bir lafzda 3 taloq, 1000 taloq yoki qum taloq kabi iboralar va xotiniga taloq qilgan kishini ulkan gunohni amalga oshirgan, Alloh taborak va taoloning g'azabiga duchor bo'lib shaytonni xursand qilgan bo'ladi. Qilgan ishi shu, butun qilgan ishi shu buni. Shayton egasini xursand qilgan bo'ladi. Boshqa ishi yo'q uni. Yerda ishga haqqi yo'q. Hozirgi kunda shariatdan bexabar ba'zi erlar ayollari bilan munosabatlari buzilsa, men endi ayolim bilan yashamayman, unga nafaqa bilan ham ta'minlamayman, taloqni ham bermayman deydi. Shunaqa toifalar ham chiqdi endi ana jinnisanga. Taloqni ham bermasmish. Nafaqa ham qilmasmish. Munosabat ham qilmasmish. Eshitaylikchi? Bunda ayol na oilalik bo'lmay, na eridan ajra olmay, yillab arosatda qolib ketmoqda. Bunday qilishdan qaytarib Alloh taborak va taolo surayi Baqarada qarang, itni peli egasiga ma'lum deridi. Alloh taborak va taolo bizni qo'limizdan nima keladi, avvalgilar nima qilgan, endi nima qilamiz? U bu o'tgan hodisa ekan, bu yangilik emas ekan, eshitamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا ولر ظلم قلب zararlantirish niyatida ularni zulm qilib zararlantirish niyatida ushlab turmang. Kim shunday qilsa demak unga zulm qilibdi. Allohning oyatlarini hazil bilmang. Ey bandalar zulm qilmang. Kim agar shu ishni qilgan bo'lsa zulm qildi. Birodarlar, it boqsa ham juftiga qo'shib turish kerak. Shu shart shu. It boqsa yo juftiga qo'shalmasa uni it boqishi harom. Mushik boqsa yo juftiga qo'shalmasa mushik boqishi harom. Qush boqsa yo juftiga qo'shalmasa u ham bo'lmaydi. Birodarlar, xotinni unaqa qilib unaqa bo'lmaydi, mumkin emas u. Muhtaram azizlar, oilaviy hayot kechirish dinimiz ko'rsatmalariga muvofiq bo'lsa, u haqiqatdan mustahkam va bardavom bo'ladi. Ana baxt qayerda? Baxt dinimizda. Uni odoblarga rioya qilishda, erdir, xotindir haqini, huquqini, majbur va mas'uliyatlarini bilishda, unga rioya qilishda baxt. Bugungi kunda juma ma'ruzalari davra suhbatlari, ommaviy axborot vositalari va turli tadbirlarda oilaning muqaddasligi, uni asrab avaylash zarurligi, er-xotinning o'zaro haq-huquqlari kabi oilaga bog'liq masalalar haqida suhbatlar olib borilmoqda. Lekin ming afsus, jamiyatda oilaviy ajrimlar tez-tez uchrab turibdi. Ajrimlarning o'ziga yarasha sabablari mavjud bo'lib, quyida ularni ba'zilarini keltiramiz. Endi jonidan o'tgandan keyin ulamo yozganda buni. Jonidan o'tgan, kelavorgan, og'ir yoshga majbur bo'lgan. Endi alam qilsa ham eshitamiz endi. Birinchi sababi, ulamoning nazarida nimaga oila ajrashyapti? Diniy idoramizning nazarida nimaga oilalar ajrashyapti? Mana shuni eshitamiz. Er xotin bir-birlarini huquq va majburiyatlarini bilmasliklari. Ana birinchi sababi shu. Er degani 5ta narsani qilish kerak edi. 5ta narsani hammasini jamlab turib nafaqa deridi. Nafaqa farz edi.
kitoblarda erkak kishiga nafaqa farzdir, vojibdir. Uni bajargan savob topar. Kitoblarda erkak kishining nafaqasiga qilgan xarajatlari eng yaxshi sadaqasidir, eng yaxshi ihsonidir. Hay gaplarni qarang. Mumkin bir odam masjidga berilmas, imkoni yo'qdir. Mumkin bir odam yetimga, yesirga, bevaga, bechoraga berilmas, sharoiti yo'qdir. Lekin uyiga olib kelayotgan go'sht, yog'i, non tuzi shuni o'zi ihson ekan, sadaqa ekan. Abu Hamid G'azoliy aytadilar. Besh narsa meni burchimdir, nafaqa meni burchimdir. Xotinimni boqishim kerak degan niyat bilan ko'chaga chiqsa-yu, mabodo ajali yetib o'lib qolsa, shahid o'libdi degan ekanlar. Ko'chakda tirichlikda o'lib qoladi-yu, o'sha shahid ekan, shahid ekan. O qutilarda kelyapti-yu, karobkalarda, idishlarda kelyapti-yu jasadi. O ketgan, xotinimni boqaman, bola chaqamni boqaman, qayerga ketgan bo'lsa ketgan. Alloh rahmat qilsin o'shalar. Shahid bo'lgan o'sha. Badbaxtni eshting, badbaxtni. Badbaxt shu atrofda u. Bizga qarab duo qiling qaragan, ha? Kenayiz baraka topkur shuni ishlab mana lazzetli olib berdilar, chet yerda ishlab bir duo qiling deydi badbaxt. Beti yo'q. Xotinini chet elga jo'natibdi. Domladan duo so'rab yuribdi. Domla uni duo qilarmish. Haqorat qilyapsanmi? O bo'lmaydi bu. Seni duo qilish turgur, qo'lingni ushlash bo'lmaydi seni. Ya'ni imomga o'tib qo'ymagan namoz bo'lmaydi. Nima deyapti bu? Voy birodarlar, besh narsa erkakka burchdir. Birinchisi yedirib ichiradi xotinini. Biror narsaga muhtoj etmaydi. Nimadan yesa o'shandan yediradi, nimadan ichsa o'shandan ichiradi. Adolat qiladi, adolat. Choyxonada qo'y yog'idan, qo'y go'shtidan, devziradan oshni urib, paqqos tushirib yonboshlab yotgan paytida xotini uyda mastava ichishiga yo'l qo'ymaydi. Xotini ham o'sha ovqatdan yeyish kerak. Buni otini adolat deydi. Ikkinchisi, ayol kishini usti bosh bilan ta'min etadi. Yozgisini yozda qiladi, qishkisini qishda qiladi. Va ayolini avratini yopishi erga vojibdir. Yopib qo'yish kerak, latta patta tashab qo'yish kerak xotiniga. Uchinchisi, xotini agar doktorga, tabibga ishi tushsa unga qaratadi. Yo'q, xotini kasal bo'lsa qaynotasi ketib qoladi. Nima eringni puliga chechak chiqqanmi? Qaraytmaydimi? Doktorga tanishi yo'qmi doktordan? Olib bormaydimi? To'rtinchisi, xotinini yashamog'i, sharoiti, turmushi, kir yuvmog'i, ovqat pishirmog'i, hovli supurmog'i va hokazo ro'zg'or, asbob, anjom, dazmo. Bularning hammasini ro'zg'or deydi. Bu ham vojib bo'ladi, to'rtinchisi bo'ladi bu. Va beshinchisi oxirgisi. Xotini dars olaman, ta'lim olaman, kasb yoki hunar o'rganaman, ma'lumotimni oshiraman desa, er unga sharoit yaratib beradi. Ani kontrakt o'lgur boru, shuni erkak kishi to'laydi, erkak kishi to'laydi. Qaynotaga kontrakt to'latmaydi. Ayol kishida to'rttadir. Eridan besoroq ko'chaga chiqmaydi. Kitoblarda qaysi xotin eridan beruxsat ko'chaga chiqsa, qaytib kelgunchalar muddat Allohning farishtalari bu xotinga la'nat o'qidilar degan, la'nat bo'lsin senga, la'nat bo'lsin senga der ekan. Kitoblarda qattiq qoralab tashagan aytadiki, qaysi xotin eridan beruxsat ko'chaga chiqqanida vafot topsa, to'ng'iz o'libdi degan. To'ng'iz o'libdi degan, to'ng'iz ketibdi degan. So'rab qolish kerak ekan eridan. Safarga ketadimi, eri xizmatga ketadimi? Yo'q, ichda non olib kelsam maylimi, choy olib kelsam maylimi, ota-onamni ko'rib kelsam maylimi? Ruxsat bermagan bo'lsa-chi? Ruxsat bermagan bo'lsa bormaydi, vassalom. Uni ota-ona tushunadi buni. Nega kelmading qizim? Ko'rganim, kasal edim qizim. Erim ruxsat bermadilar desa gap tugagani bo'ladi. Boshqa gap gapirilmaydi.
İkinciden hatınını burçu erini aldı dedi. Eriden bir ruhsat begene erkekini üyüge koymaydı. Begene erkekini üyüge koymaydı. Sebep? Sebep erkek kişinin reşkini kozgatıp bulmaydı. Haramdır. Mümkünmez. Erkek kişinin reşkini keltiredigen işlerini kıp bulmaydı. Üçüncüsü. Ayol kişi eriden bir ruhsat, ruzgarıdan, ailesiden birovga bir narsa bermaydi. Halol emas. Kitobda aytganki, gado ovqat so'rab kelsa ham dedi. Gado ovqat so'rab kelsa ham. Kitoblarda Hazreti Peygamberimiz alayhi salatu vesselam baliq bir mevize ettiler. Haccatul Vida edi. Şunda şu mazmunlarını ettiler. Ayol la tahillu li imra'atin an tasuma wa zawjaha shahidun illa bi iznihi wa la ta'dana fi baytihi illa bi iznihi. Ayol kişi için halal emasdır. Eri uyda bo'lgan vaqtida, eri uyda bo'lgan vaqtida eridan beruxsat nafil roza tutmog'i. Eri uyda bo'lgan vaqtida eridan beruxsat nafil roza tutishi halal emas. Halol emas, qabul emas. Bo'lmaydi u nafil roza eridan so'ramagan. Ikkinchisi. Ayol kişi için halal emasdir. Eridan beruxsat birovni boshqa erkakni uyga qo'ymoqligi. Buni bitta hadis aytganlar. Ketida. Ayol kishi halol emasdir uydan birovga bir narsa bermoqligi. Gado ovqat so'rab kelsa ham savol tushdi. Ey Allohning rasuli, ovqatni hammi? Ovqatni ham bermasinmi? Biz yo'g'imizda gado kelib qopti, non bermasinmi? Janobimizdan javob bo'ldi. Ha dedilar. Avukat malımızın yaxşısı emas mı deyip cevap verdiler. Hakikaten doğru. Dolları çaynab yevomaydı ki. Tilleri çaynab yevormayız ki. Anı hesap rakamı da türgenlerini yedi mi bırak? Avukatka eğlense şu avukatı birim bulmasayken eriden bir olsa. Kitaplarda. Bardiyu sadaka kılsa ki. Eri bir de yok iken gada kepti sadaka var hatın ki. Kitapta aytgan ki, savobi yeriga yoziladi degan. Xotinini o'g'irladi deb yoziladi degan. Aytish kerak shuni bolalarga aytish kerak. Qizlarga aytish kerak. Bolam bir narsani bersangiz erizdan ruxsat. Va to'rtinchisi. To'rtinchisi birodarlar, eri chaqirsa, chorlasa, to'shagiga chaqiradimi, bag'riga chaqiradimi, o'yinga, kulgiga chaqiradimi, kelish kerak xotin kishi. Qanaqasi sharoit bo'lsan qat'iy nazar. Cha kitobda qat'iy aytgan. Tandirdi ustida bo'lsa ham degan joylari bor. Tandirdi ustida. Non yopib turibdi-ku. U tandirdagi non oxirgi xamir ham bo'lishi mumkin. O'shandan boshqa undan tashqari u qaytib kelguncha kuyib ham ketishi mumkin. Ya kuysa kuyib ketsin. Eringni oldiga bor. Chunki bu vojibdir. Demak, erkak kishida 5 ta burch, ayol kishida 4 ta burch. Buni bilish vojib ekan, bunga amal qilish vojib ekan. Aynan janjallarni, aynan kelishmovchiliklarni sababi shunda deb tushuntiradi ulamo. Ikkinchisi. Yana shunisini o'qiylik shu bilan, ha, keyin boshqa mavzuga o'tamiz. Er xotin hayotiga ba'zi ota-onalarni noto'g'ri aralashuvi, mana shu qismi kerak. Birodarlar, qizingizni uzatdingizmi? O'g'lingizni uylantirdingizmi? Demak, o'g'illi uylantirgan bo'lsangiz 4 ta e'tiroz qila olasiz. Qizni uzatgan bo'lsangiz 5 ta e'tiroz qila olasiz. O'g'il uylantirganga 4 ta e'tiroz. Keliningiz eridan beruxsat chiqmayaptimi? Chiqmayapti. Eridan beruxsat birovni uyga qo'ymayaptimi? Qo'ymayapti. Eridan beruxsat birovga bir narsa bermayaptimi? Bermayapti. Eri chaqirsa borib turibdimi? Borib turibdi. Nima qilasiz boshqa gapni qo'shib? Ovqatni qilish bilmas ekan, kirni chala yuvar ekan, ani ko'chani chala supurar ekan, o'zing supurib turib, o'zing qil ovqatni ko'rsatib ber. Qanaqa shirin ovqat qilish kerakligini. Mana onisini eshiting.
Kelinni ovqat qilishni bilmagani uchun haydagan. Noorastaligi, ya'ni boshqa kamchiliklarini topib turib haydagan ota-ona juda yomon gapirilgan endi. Aytamiz endi, eshitib qo'ysin. Bismillahirrahmanirrahim. Man khabbaba baynal mar'ati va zawjati falaysa minna. Yozvasin shuni, ikkita quloqi bilan eshitib olsin. Er bilan xotinning o'rtasini ajratib qo'ysa meni ummatim emas degan. Islomdan emas u. Hajga borib kelgan bo'lsa ham, hojona bo'lsa ham. To'rtta. Kiyovga beshta. Kiyovingiz boqiyaptimi? Qorni to'qmi qizingizni? Qorni to'q. Eni butmi? Eni but. Doktorga, tabibga ko'rsatganga ko'rsatyapti. Bu dars olaman, ta'lim olaman desa sharoit yaratib beryaptimi, beryaptimi? Ro'zg'ori butlab qo'yganmi, butlab qo'ygan? Yana nima deysiz kiyovga? Nima dardingiz bor kiyovda? Kiyovim qo'rsa ekan, urar ekan. Ana qizingiz tiliga qarang, urmaydi. Unaqa kiyovga unaqa e'tiroz yo'q. Kelinga 4ta e'tiroz ekan, kiyovga 5ta e'tiroz ekan. Shundan chiqqan odam Alloh asrasin dindan ham chiqib ketar ekan birodarlar. Shuning uchun bolalarni turmushga aralashdi deganda mana shu 4ta yoki 5ta masaladan boshqa narsaga aralashganlarga aytar ekan. Allohim barchaga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin. Ha, yana bir narsani qo'shib aytib ketay, kechagi gap. Haligi kiyovlar kelganda mahr so'raydigan odatimiz bor, buni hamma so'raydi. Mahrni belgilab qo'yish kerak nikoh asnosida. Mahrga nima qildi desa, bechora yoshda endi, shuni birov aytmaganmi? iPhone S8 degan telefon olib beribdi. Shuni ajoyib qilib og'zi to'ldirib aytdi, baraka top. Buni darrov mahrini o'zgartir, birodar. A bu bomba olib bersang-ku xotiningga, bomba. Sekin portlaydi u bir kuni. Portlaydi. Begona erkak bilan gaplashgani zino hisoblanadi. Ovozi. O'zing qo'ling bilan qilib beryapsan. Boshqa narsani mahr qilsang bo'lmaydimi? Qurib ketdimi boshqa narsa? Shuning uchun birodarlar, xotin kishiga telefon olib berish kerak emas. Eshitadigan apparat olib berish kerak. Telefon kerak emas, gapiradigan narsalar kerak emas, eshitadigan narsa kerak. Unaqa narsani buzmang. Bitta qonun bor, bitta qoida bor. Er uchun ham, xotin uchun ham, hamma uchun. Ikkita kishi gaplashib turibmiz. Shu gap ko'chaga chiqmaydi. Shetdan gaplashib turibmizmi? Shetdan chiqmaydi ko'chaga. Chiqsa u bo'lmaydi u. Oilada ham shunaqa. Uyda nima bo'ldi? Qizni uyida, o'sha yerda qoladi, olib kelmaydi. Bitta narsani aytish mumkin. Qiz qaynatasini, qaynonasini uydagi bitta narsani aytish mumkin. Salom aytvordilar deyishi mumkin. Boshqa narsani aytolmaydi. Salom aytvordilar kiyovingiz. Quday salom aytvordilar deyishi mumkin. Boshqa narsani aytolmaydi. Kiyovam xuddi shunday. Shuning uchun birodarlar, gaplar bir joydan chiqib ikkinchi joyga yetib borishi, ma'lumotlar chiqib ketishi, tarqab ketishi ham oilani buzib qo'yar ekan. Allohim barchaga tavfiq bergin. Hali juma bo'lar, hali payshanba bo'lar. Hali shanba bo'lar, yana juma kelar. Hali bunga bu kabi suhbatlar rosa ham xobam kobam bo'lar. Hali to'ylarda gapirar, aqiqada gapirar. Quloqlarga kirsaydi shoyat, qalblarda jo bo'lsaydi. Bunga amal qilsaydik, gunohlarimizni Alloh kechirsaydi, hidoyatiga boshlasaydi. Ey Allohim, gunohlarimizni kechirgin, hidoyatingga boshlagin. Bilmagan ekanmiz, bildik. Eshitmagan ekanmiz, eshitdik. Kitoblarda kullubna adam xato va xayrul xatoina tawwab. Odam bolasini hammasi xatokor. Hammasi, domlasi ham, omisi ham, kattasi ham, kichik, erkak, ayol, hammasi shu xatokorlarning ichidagi eng yaxshilari. Xatolarini anglaganlari, tushunganlari, tavba qilganlari. Tavba qildik, Allohim, tavba qildik, gunohlarimizni kechirgin. Hidoyatingga boshlagin. O'g'lon qizlarini sen bizga omonat qilib berding. Mana shu bergan omonatingni Allohim, iffati, iymoni,
adabı, ahlakı, meyarı bilen huzuringa yetkazib borishimizni barchamizga nasib eylagin. Hali bu sohbatlarga yana qaytamiz inşallah.